Odam bo'lmaysanmi? Voy billa yomon qilib ketgansizmi? So'mga qolma qarshi emasmisiz? Bu necha pul turadi unaqa? Ochkimi? 300 lar atrofida. Hozir tushgani shunaqa. Yo'q. Men 370 kami shunaqaga olgan edim, aka. Ay, bitta topib ko'raychi aka. Bo'l. Men hozir Instagramni follow qilaman. Nima? Nima? Ko'rgan bo'lishingiz kerak. Bitta xodimga kitob bergan edim, adashib bitta kitob berib qo'ygan. Men ko'rgan. Odam bo'lmaysanmi? Voy billa yomon qilib ketgansizmi deysiz? Ana. Aka, o'lik. Qanaqa bo'lgan u borku. Ha? Yonib turibdi. Billet yomon qilib ketgansiz bor-ku. Odam bo'lmaysan. Surchani bo'lib qolganda, odamni va shu kritika qilib cho'rni yumruq qilib tashlashdi. Kitob berib ketdi, bitta gayiga odam bo'lmaysan. Kitob. Kitob bersam to'xtatdim aka. O'y, yomon kitobda, u billet. Mayli, bitta taqdim etaman. Men ham olmoqchiman. 300 so'm. Mana olmoqchi. Telegram kelsangiz, Rayman Abdulloh degan bola bor. Yoza olinglar. Aka, Instagramda nima edi profilingiz? Taxi Insight. Voy, billet. Taxi Insight. Ha, aka. Ana u ham shovqatda, u gay. Aka, salomat bo'linglar. Ishingizga omad. Tinch bo'linglar, xo'p.